Assalomu alaykum Sanjirbek Uskalan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 22-avgust. Biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Mozotol mahallasidamiz. Ya'niki Bog'dod aka xonadonlarda keldik. Mana semental buzovchilar so'raganlar uchun, xohlasa semental novvoslar 2 ta novvosa, 3 ta. 3 ta novvoscha, 2 ta xunajincha. Shular keldi. Chiroyli qismga qilib beramiz. Ketdi. Albatta videolarimizda kamchiliklar xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videoni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida, past tarafida qizil podpisatsiya tugmachasi bor. O'shani bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi kirayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lsa, hurmatli obunachilar, bo'lmasa ham syomkamizni boshladik. Mana shu yerdan boshlayveramiz. Hozirda xolisi 5 tane başlanışıge 5 baş simental hunajin novoslarımız geldi. Doğ olası siz ağa musafurda bu... Katta boğazlar geldi mi? Musafurda yürüp durdu. Maşinca maşin hamas bitti cüge alıp koysayız. Bir yıl lanki ki siz katta novosca yok ki katta hunajin boğaz bu kadar bunlar. Maşinca variantlardan ki gen. Yavaş buzu uçalar. Sütten üçü çıktı bunlar ha? Sütten çıktı ot kekirgen. Ot kekirgen. Kepeydi ne bana yaptı? Kepeyi yaptı. Bir daha. Ertalab ozonroq vaqtli semka qilyapti. O'shaning uchun bular qornini chiqarishgan yo'q, boshini ham qilgan yo'q. Mana shu holat. Tushtirishda semkani boshladik hozir mana. Xudo xolosa. Yana keladim, buzovchilardan ham kelmaydimi? Yana keladi. Novoscha, mana shu ham o'ta polvon ekan lekin. Qunajinlar yelinlar bilim turibdi, ko'ryapsizlar mana. Necha oylik bular Ulug'bek? Qunajinlar 4 oylik. Qunajinlar 4 oylik. Çok iyi anladım. Ne olsaydı ki? 3 aylık, 2 aylık var mı? 3 aylık. Gel basın. 2 adam var, 3 aylık. Hazan ayıkı dersi hınacın, ha? Bilmelen, o ne gibi novatudan hınacın ki? Bana o hınacın. Yok. Manşeki dersi hınacın eken. Manşeki, bilmelen, bunun hınacın eken. Bana olsa. Bu, bu o nargi novosca. Mana polvonligini qarang. Ulug'bek qo'yug'usi yo'q bitta narx aytingchi. Ular hammasini bir joyga olsa 6200 mingdan kelishtirib beraman. Seriyozni aytasizmi? Seriyozni. Ha? Kelgandan keyin narx o'zgarib qolmaydi? Yo'q, yo'q, narx o'zgarmaydi. Xudo xolasa tilimizga javob qilamiz. Shu paytgacha shuncha mol sotib, birorta odam bir og'ringa yo'q, norozi bo'lgan yo'q. Xudo xolasa. Aytilgan narxdan ustiga chiqib ketgan yo'q. Aytilgan narxdan yana o'tib beramiz, kelishtirib beramiz. Kami bor-da yana buni, ha? Bor yana. Mana hurmatli obunachilar, bunaqa arzon semental buzovchilar topish o'ta ham qiyin. Xudo xolasa boshlanishiga yengil qilib boshlaymiz deyishdi. Mana 6 million 200 ming so'mdan. Men hozir menimcha bularni 7 million yoki 6,5 milliondan desa kerak deb turibdim. 62 dan deyapti. O'zim ham xursand bo'lib ketdim. Yana bu mollar meniki emas, narxlar o'zlari aytishyapti. Xudo xolasa chiroyli deb aytishdi deb umid qilaman. Endi kimga qanaqa bilmayman. Birinchi xodin, ha? Tug'ilgani, ha. Birinchi xodin. Enasi avdan kelgan, ha? Bo'g'ozligida kelgan. Bo'g'ozligida kelib, shu yerda shu bolalari birinchi xodin tug'ilgan. Asteriskini, to'g'rimi endi? Asteriski toza narsalar. Asteriskdan kelgan, ena qodindan kelgan, mana shu buzovchilar xudo xolasa. Firmada yana beramiz, eshitdimi? Yana beramiz, eshitdi. Hozir boshlanishiga shuni olib ketib turing. Boshlanishiga mashinalar boshlashdi. Xudo xolasa endi yana nasib bo'lsa sementallardan olib kelishga harakat qilamiz deyapti. Xudo xolasa olib kelishsa keyin nagilardan semka qilamiz. Adan kelib ona qornida kelgan bu yerda tug'ilgan novoslar bular mana xunajinlar. Xunajin novoslarda. Xudo xolasa kelajagi zo'r. Garantiyali narsalar. Mana shu xunajinlar 30 ta 35 ta sigir bo'ladi inshaalloh. Xudo xolasa novoslar 1 tondan 1,5 tondan bo'ladi. Inshaalloh xudo xolasa. Faqat ozgina ozgina sekin sekin kepi bilan muchka shunaqa narsalar bilan berib turasiz. Endi hozir bularga kunjara berish shart emas. Devor yalavor hali qaror boshlangani yo'qda. Endi xudo xolasa. Xudo xolasa. Egalariga yetib bo'lsa nasib bo'lsa o'zlari sekin tarbiya qilib. Hammasini nima bo'libdi? Shoh kuydiribdi bularni. Hammasi shohini kuydirishi nima? Endi fermada shohini kuydirmasa bo'lmaydi bir-birini. Shohlar bir joyini yetib qo'yadi. Albatta. Shuncha kuydirishadi. Shuncha kuydir. Hozir nuqsoni yo'q, ha? Hamma yoq yaxshi. Bexijolat, hamma yoq joyida. Ayak qo'li yaxshi. Ha, yana bir hafta 10 kunda 30 ta kelib qoladi yana. Xudo xolasa. Uni ayoqlar qorayib yurgan ular nima u? Go'nglari. G'o'ldiki. Go'ng deyilgan, o'shaning uchun unga yana e'tibor bermanglar. Dorilab qo'yibdi, boshqa bo'libdi deb nima qilmanglar. Mana xolisini yaqindan ko'rsatib qo'yishim mumkin.
Mana. Go'ng, go'ng. Go'ngniki. Mana shimonlar, hurmatli obunachilar, kelasiz, tanlaysiz bo'ldi. Agar momoda mana ikkalasi 3 tasi bor katta. Yoki ikkita xunajinda deylik, ikkalasini olaman desa chi. Kelishamiz. Telefon qilsin yoki kelib ko'rsin, kelishamiz. Yebich sog'ligiga bir hafta garantiyasini beramiz. Xudo xolasa. Agar musofirdan telefon qiladigan bo'lsa chi? Musofirdan telefon qiladigan bo'lsa ham kelishamiz, o'zimiz dastavkasi ichida uyiga olib borib, tushirib, olib kirib baylab beramiz. Dastavka qatgichan endi bu. Vodiy bo'ylab bepul. Vodiy bo'ylab bepul. Agar hammasini bir joyga olsak, Toshkentga ham dastavkasi bepul. Toshkentga ham dastavkasi bo'ladi. Misol uchun Jizzaxdan yoki Samarqanddan bo'lsa chi? Uni kelishamiz. Narxini kelishasi? Dastavkasini 50 yillik qilib beramiz. 50 yillik, misol uchun 1.5 millionga bo'ladigan bo'lsa, misol uchun-da, Samarqandga chi? U 750 ming berasiz, 750 ming, to'g'rimi? Qilib beramiz aka. Bo'ldi, tushunarli. Bu shu xaritada yo'lda yengil qilib, inshaalloh, xudo xolasa. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, mana ko'ryapsizlar, xunajinchalar, ikkita xunajin, bu bilan bunisi xunajin. Mana, eng chekidagi. Bu ikkalasi imonovsi, novoscha. Mana toza asliskini bollari. Ko'ryapsizlar, o'zi brendda, gibrid emas, boshqa ham emas. O'zi molni tushungan odam sarasi bitta ko'rganda biladi. Bitta asfalt yela olyapti jonivorlar, mana to'g'ri. Ochda bular hozir, qonni och. Qonni och bularni. Mana shu mollar hurmatli obunachilar. Alqalari butun hammasini to'q xolasa. İloji bo'lsa keyin sefer mana shunaqa baqvatlar olib keling, maylimi? Bir xil qilib. Xo'p, xolasa. Katta texnika olish uchun, xo'p, xolasa, sotishsin. Bir xalqa mazza qilsin. Mana xunajinda bu, ha? Xunajin. Xunajin. Ana o'xno. Bu novos bu. Mana. Nayga xunajin. Ana, chekka. Nayga xunajincha. Mashalloh, hammamizga nasib qilsin. Niyat qilganlar, havas qilganlar bittadan like tib olsa, kommentariya yozib qo'yinglar, iltimos sizlardan qo'llab-quvvatlab. Har kun xudo xolasa shunaqa novoslardan, xunajinlardan chiqarishga harakat qilamiz biz ham. Inshaalloh xudo xolasa harakatdamiz. Shik, buki. Bu shep shekilliga bu, man. Hammasini shu boshqaryapti. Novosda o'shanchin. Nomerlar Salohida bo'ladi, hurmatli obunachilar, telefon qilinaveradi. Siz o'zingiz nomingizni qo'yamiz, ha? O'zlar nomini qo'yib qo'yamiz. Aytib ham ketaveramiz. 91lik 692 9307. WhatsApp, Telegram bor-a? WhatsApp, Telegram bor. Shu nomerda. WhatsApp, Telegram ochilgan. Aloqa chiqarasiz, xudo xolasa, bemalol. Gaplashavering. Mana endi telefon qilishadi. Kecha ham novoslar simka qilganmiz. Bishkekdan kelgan novoslar bor. Bitta yana bola sigirimiz bordi. Ularni ham SMK qilganmiz. Bugun mana kecha kechqurun tushdi bular. Bugun SMK qilyapti, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, mana shunday novoslarimiz, xunajinlarimiz, shoshiling, xudo xolasa, sizga ham bizga nasib qilsin shunaqa mollardan. Hammamiz sog'lig'imizga Allohim baraka bersin. Musofir deb yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar, Alloh panohida bo'linglar. Sizlar uchun biz mana shu yerda har kuni xizmatdamiz. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Hammaga omad. Bu xunajin, hurmatli obunachilar, bitta-bitta o'tkazib qo'yaylik, keyin videoni to'xtatamiz. O'tkazavering endi. Bu ham xunajin, ha? Bunisi ham xunajin. Narginisi novozcha. Bu endi haqiqiy novoz bu. Bu ham novozcha bu, oq ko'pi. Mana shu mollar, hurmatli obunachilar. Bo'ldimi? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hurmatli obunachilar, hammangizga nasib qilsin.